50 ming kilometr garantiya berdim, 63 yaptı. Shundam yog'lar hali qip-qizil hali. Bugun Avtoport servisda Cobalt avtomat mashinasi. Bu Cobalt mashinasini maxsus apparat yordamida korobka moyini almashtiramiz. Videoni oxiridan kuzatsangiz, maxsus apparat korobkani yuvami, yo'qmi ko'rsatib beramiz. Apparatni korobka uladik. 440 ming yurgan mashinamizda. Buni yurishina sabab Bizol avtomat korobka yog'larini solib berib yotibmiz. Buni 440 mingdan ручной almashtirganmiz. Birinchi marta apparat yog'ini almashtirishimiz. Mashinani ishlatib bo'ldik. Так, yana ko'na tarafidan ham o'zining yog'i keldi. Ya'ni полный almashdi. Bu narsani Xudo xohlasa mashinani haydab kelib sizga farqlab ko'rsatib beramiz. Korobkamizda maxsus уровень bolti bor. Shuni ochib уровень ni tekshiramiz. Ya'ni yog' уровень da. Indiki masala boltni yechib yog'ni состояние sini ko'rsatamiz. Yuringlar. Bunda toza yog', bunda korobkani ichidagi yog'. Buni toza bo'lishidan sabab o'z vaqtida almashtiriladi. Ya'ni qimmat yaxshi, gradusda chidadigan yog' soladi. Shuning uchun постоянно qizil. O'z vaqtida korobka yog'larini almashtiringlar. Bu apparat hech qanday korobkaning ichini yuvmaydi, so'rib ham olmaydi, chaymaydi ham. Iloji bo'lsa, shu narsani ko'rjak bo'lsangiz, ko'na yog'ni, solinjak yog'ni haydab bo'lib korobkaning ichidagi yog'ni ko'ringlar. Shundaki siz korobkangizni yuvdirdingizmi, yuvdirmadingizmi bilib olasiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib ko'rsangizlar, sizlarga qiziqarli video qo'yishni davom etamiz. Sizlar bilan Avtoport jamoasi bo'ldi.